Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Telejurnalimiz davom etadi. Bugun quyosh energiyasi ancha arzonlashgan, chunki texnologiya takomillashib bormoqda. Ko'plab amerikaliklar agar quyosh energiyasiga o'tsam, bu an'anaviy elektr tokidan qanchalik arzon deya so'ramoqda. Washingtonlik nafaqaxo'r shifokor quyosh energiyasiga o'tish haqida 10 yil o'yladi, ikkilandi. Hozir esa unga o'tganidan xursand. John Desmart elektr kompaniyasidan 85% ga kamroq quvvat olayotganini, natijada 200 dan ortiq daraxt saqlanganini aytadi. Aslida 2014-yilning aprel-may oylarida faqat quyosh batareyalari quvvatini ishlatdik. Elektr tokini emas. Desmarto yashayotgan uyning tomida o'rnatilgan 39 ta fotoelektr batareya keragidan 3 baravar ko'p quvvat ishlab chiqaradi. Konditsioner to'xtovsiz ishlab tursa ham, oftob quvvatidan foydalanish ham tabiat uchun bezarar, ham ko'p pul tejaladi. Sanoat hali ham rivojlanish bosqichida, biroq Astrum Solar kabi kompaniyalar mijozlarga quyosh energiyasiga o'tishni osonlashtirmoqda. Ko'p joylarda, xususan mamlakatning sharqiy va g'arbiy sohillarida quyosh batareyalarini bepul o'rnatish imkoni paydo bo'ldi. Ularni sotib olmaysiz, ijaraga olasiz, egasiga har oy pul to'lab turasiz. Ko'p shtatlarda ko'mir kabi an'anaviy energiya manbalari yashil energiyaga qaraganda hali ham arzonroq. Yaqinda Washingtondagi ikki universitet Duke Energy kompaniyasi bilan 20 yillik shartnoma imzoladi. Amerika universitetidan Doug Kudravets katta pul tejalishini aytadi. Agar an'anaviy energiya yiliga 5% ga qimmatlashsa, $14 million tejash mumkin. Quyosh energiyasining rivojlanishini tahdid deya ko'rayotganlar ham yo'q emas. Energiya borasidagi yalpi ehtiyojlarimizni olsak, quyosh quvvati ularning kichik bir qismini qoplaydi xolos. Vaziyat yaqin orada keskin o'zgarmaydi. Bugunda quyosh quvvati dunyoning energiyaga bo'lgan talabini qoplay olmaydi, ammo iqlim o'zgarishi tahdidi oshar ekan, qayta tiklanadigan energiya manbalariga qiziqish ham oshib boradi. Demak, tomiga quyosh batareyalarini o'rnatayotganlar ham ko'payaveradi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.